Yo, yutdik, chala. Mana bu qozoningni berib tur, bitta ko'tarib beray. Ning, брат, от души. Mana, xuy, yutdik buni. Armonim qolmadi. Ma, братишка, nariroqda o'yna. Do you speak English, Abduqodir? Nima deyapsan, братишка? Пас, пас идет мне. Yes, mazaringiz kim bila. Hujumga men, himoyaga men, darvozaga men. Ay, заебал, блядь, sen travmang bor. Islom TVning uzun marit versiyasi, senga bitta savol. Seningcha futbolda GOAT kim? Menmi yoki Messimi? Haligi. Aytolmaydi, ko'tidan kelmaydi. Men uchun Messi, albatta. Ha, qo'toqni yebsan, jalab. Mana xuy. Kecha bilan пиздец voqea bo'ldi. Oldimdan 5 ta, yo'q, 6 ta buqacha chiqib turib, chekishdan cho'z desa bo'ladimi menga? Men aytdim, xuy qilyapsanlarmi? Borib chegangni o'yna, ukam, dedim. O'zi sportsmen bo'lsanglar, cheksanglar cho'choqlarning kichkina bo'lib qoladi-ku, dedi. Ruhiga o'tirib qaytib ketdi keyin. Oy, oy, ushasanmi? Qo'toq, блядь. E, sochini tortma, pandaqa. Xotinlarga o'xshab urisharkansan. Qo'y.